Assalamualaikum. Xalq arası dammalı axbarat kuzatuvchiları. Yine akşamki video boyunca ko'p muhokamalar sabab bo'lib turgan video boyunca yana bir tushuntirish berib o'tsak edim. Akşam endi belki ben doğru bir tushuntirib o'tmaganmandi yoki obunachilarimiz tushunmayapti. Ko'plar yozibdi kommentariyada shartnomani o'zing qilding, birov majburladimi ya deb shu kommentariyani qarasam bir ko'proq 6-7 savol kelib tushgan. Seni birov majburlamadimi? O'zing rozi bo'lgansan deb. Yo'q, uning qoida qonun yo'q. Prezidentning qonun qoidalari bor. Hammasi tartibga solingan. Biz endi shunday xalqda tushuncha bor, shartnomaga qo'l qo'yding, hammaga rozi bo'lding o'zing. Yo'q, talab etadigan vajlarimiz bor bizda shartnoma bo'yicha. Yine men kommentariya sen o'zing atma etkatib qo'ysan, videolarini nelarni yozgan kommentariyalarimni men aniq qonun bo'yicha prezident chiqargan, Vazirlar Mahkamasi chiqargan, hammasini bir chekkadan tushunarli qilib belgilab qo'yibsan. Adamlar shuni girib endi erinmeyin, ozgina vaqtini yo'qotsan tushunib olishi kerak. Bu xalqimiz uchun ham yaxshi, ertangi kun bir yerda shartnoma qilish uchun. Xullas shartnomaga qaytadigan bo'lsak, shartnoma qilishga qaytadigan bo'lsak, hamma o'z tartibga solingan. Bu shartnoma qilding, sen rozisan degan gap yo'q. Uning ichida men so'raydigan vajlarim bor, qo'yadigan talablarim bor, o'sha belgilanishi bor. Yine men yozib ham qo'ydim, o'sha belgilanishlarini shuni tushunadilar. Ham bular ben her safar çok adam tushunmaydi. Bize poyezdni girizdik, doğru, shartnoma qildik. Men shartnoma qilmasdan burunam. Ona o'zing bilan girib videolarimiz bor. Hammasini men shartnoma ava hamma vajni men stoylista hozir girizib turib, endi bu shunday yapib yo'q. Men girizmasdan burunam poyezdni talab etganman. Shartnomada bizlara nav yengillik etib berasan. Bu alıp turgan asfalt yo'li olgandan keyin shartnomaning ichida iminning deb aytiladi-da. Mesela sen bilan shartnoma qilsang, yine sen o'zingning firmang bor, birovning muammosi olib chiqib qo'ysan, xalqning muammosi yo'l bo'ladigan bo'lsa, sen hech kimdan bir so'm pul olmaysan. Uni hamma yaxshi biladi, hamma kuzatib o'tiribdi. Sen shaxsan bir odamning muammosini chiqarishing uchun shartnoma qilasan. Dan firmanga pul tushirtirasan. Dan keyin sen o'zingni qilib, o'zingni qiladigan ishingni aytib berasan. Sizning muammongizni men olib chiqib beraman. Mutasaddilar teshkiga bitirib beraman demaysan, chiqarib beraman. Mutasaddilar ko'rib chiqadi. Sizning gapingiz haqiqat bo'lsa, siz tomoniga ishlaydi. Sizning gapingiz haqiqat bo'lmasa, ishingiz o'ngina yurmaydi deb aytasan. Bu shartnoma talabi shunday bo'ladi-da. Men bulara shartnomani borib turib qani, mendan 3 million 600 olacaksan ava. Qani menga nima qulayliklaring bor deyapman. Bu videolar dutda qirsanda, to'g'rimi? Asfaltning ustida aylanam ava. Kamera xraneniya bormi bu yerda? Saqlab berish bo'yicha. Endi qo'yib ketamiz. To'g'ri, hech kim demaydi. Bizlar ya içan tarafta avukatlantirmasa bo'la bizani, yoki giyim bilan ta'minlamasa bo'la 3 million 600 ning ichida, yo bo'lmasa tok bermasa bo'la. Bizlardan shartnoma pulni olib turibdi, lekin talab etgan vajimizning hech narsa yo'q. Giyimimizni bermasa, rasxotimizni qilmasa, buzuq-buzukina qilmasa, bizlar 3 million 600 ni navga to'layapmiz deb aytganman. Keyin chiqib bo'lgan, keyin men shartnoma qilishimni sababi bular hamma vajni shu darajada aytib taxlandilar-da. Shuning uchun 3 million 600 arenda qo'yib turadi. Bir oy ishlab ko'ring. Balki bular aytgan 3 million 600 to'g'ri dedi deb ishlab ko'radigan bo'lsam, bu yerda yo'q uning pul. Bu yerda yo'q. Ko'p odam tushuntirib turibdi, yana o'zim ham aytaman, nishab yursan asabiyda deb. Men olib kelgandan keyin bir yerda ishlatishim kerak, bu aytdim. Lokomotiv parkka sig'maydi. Ana keyin men bularga shu talabni qo'yganman. Qani menga nima xizmatlaringiz bor shartnomadan keyin? Qurish asfalt ustida aylanib, shu yerda qo'yib ketganim uchun 3 million 600 ming deyapman. Hech nima ko'rsatib berilmagan bo'ladi. Shuni to'g'ri tushuninglar sizlar. Shartnoma deganda qo'l qo'yding, o'zing majbursan, talablari bor uni so'rash kerak. Na xizmat ko'rsatib bilasan menga. Deb ham meni hozir men kommentariyaga girib o'qsa, birinchi, ikkinchi videoning ichida o'zing ahmiyat etib qo'yibsan, to'g'rimi? Shu yerda hammasi oydinlashgan. Men qonun bilan tashakkukman, qonun qoida bilan. Meni ishlab turgan nechondaki kim deding bu balani adını? Muhriddin u tushunami, tushunmaymi, o'qiganmi, o'qimaganmi menga ayon emas va'nada. Shu kommentariyani girib o'qib ko'rsin. Bu bizani ishlab turgan summamizdan, endi tushuntiraman. Bizani kelib teshkilishi kerak kamida hafta. Qani kuniga necha so'm pul topib turibsan deb. Shu puldan keyin 10, buni men emas, prezident qonun qoidalari bilan talab qonun qoida tartibga solingan. O'qinglar shuni. Endi hozir o'qib ham beraman. 10-20% alishi kerak. İşten puldan. Meni gap bilmez. Vazirlar Mahkamasi 100 ming so'm ishlasa kunda, ava 30 ming so'm tashlash kerakmi shunda? 60 ming so'm alishi kerak. 20% bo'lsa, 20% bo'lsa 60 ming so'm bo'lishi. Bu yerda 200 ming so'm alinsa, topilsa, bu yerda 10% endi imindinam bor. Ko'proq topsang 20% alishi mumkin.
Mesela kəmində 1 milyon tapsan 20%. Lekin üzü 500 min so'm. Sen rasxotun ham gerilədi. Səni işçin, benzinin, yep içərin, öynənmə pulda püptü gününü 150-200 min so'm. Onda 10% belgilənədi. Bula hazır mən düşünüşümcə 3 milyon 600'nü hesablab çıksam 10. Yenə düşündürüb aytamam. Bu söyləb durğan gəpin prezident qanun qaydaları bula. Vəzirlər Məhkəməsinin qərarından təsdiqlənən bula. 10-20% alış deyəngə. Ne zaman şunu sana şurada okuyup veremezse erin min girip şunu bir okuyup görünle. Ama bazen narxı ve darametli hesap kitabı kalküle etse, icra stavkası tədbirkarın tahmini daramet eden, tahmin kılışı gerek darametimizni kelip çıkıp belgilənədi. Məcmua məmuriyyəti bir gündə ushbu transport vasitəsindən qancha turist aylantirishini, gördün mü? Etibar var, qancha turist aylantirishi və qancha daramet alışı mümkünlüğünü tahmin qıladı. Tahmin qılmasa gəlib teşkirədi. Kamera tahmin qıladı. Adətdə icra to'lovi tədbirkar kütülgən saf darametinin məlum bir faizi. Saf daramet deyəndə nə düşünəsən? Yetkin rasxotun alışın gerek, doğru mu? Benzinin alışın işin saf daramet öňe girədi on daramet. Kisəndə öňe ballarına paradı on daramet. Saf darametinin məlum bir faizi. Məsələn 10%dən 20% geçə təşkil etiləcəyən qılıb belgiləndi. Belgilənədi. Həmməsi. Düşündüğüm indi ne adet duranımız mı? Bula hazır 3 milyon 600'ünü ben köpərtirsem, ben günüme bu bilgiler ötülgen, yine sana aytib ötəmən, devlet şerikçiliki bilen işliydiğin, şimdi idare teşkilatda devlet şerikçiliki bilen işliydiğin, ondan bu investor bilen. Şu bilen bilgiler tertip kaydaya salınıp ötülgen, da mı? Bu hazır aytib durğan gəpləri